Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Yolg'iz oyoq yo'ldan dalada ketayotgan Ravshanni yo'lidan kesib chiqqan Odil ro'parasida shaxt bilan to'xtadi. "Hey, o'g'il bolamisan? Onangni yig'ishtirib ol." "Bu nima deganing? O'zingni bilmaslikka olyapsanmi? Yaxshi bilasan. Otamni tinch qo'ysin. Endi ayab o'tirmayman, bilib qo'y. Onamni ko'z yoshini oqizganni qonun ichaman. Tuhmat qilsang o'lasan. Sen ham bilib qo'y." Ravshanni ter bosdi. Odil zarda bilan o'girilib ketdi. Daladan qaytgan Ravshan onasini yoniga bordi. Ammo yurak yutib bir so'z ayta olmadi. Kunlar o'tgan sayin Odildan gap eshitaverib oxiri onasiga yorildi. "Ona, Obid aka bilan qanday oldi berdingiz bor?" Savol berishga berdi-yu, ko'zini yerdan ololmay o'ng'aysizlandi. Sonra biroz sukunatdan keyin hujumga o'tdi. "Jumonmar, bu nima deganing bo'ldi? Sen tergaydigan bo'lib qoldingmi meni? Beshtasanlar, otang rahmatli bo'lganda qiynalmasdik. Qanday boqay senlarni, ayt." Shu kundan boshlab ona bola o'rtasida sovuqchilik boshlandi. Ravshan indamas bo'lib qoldi. Maktabni tashlab kunlik ishga chiqadigan bo'ldi. Odilning tayziqlari, mahalla bolalarining kesatqilari jon-jonidan o'tib borardi. Oxiri Obid akani uyda o'tirganini ko'rdi. Chidolmadi. Shartta uydan chiqib ketdi. Toshkentga kelib qoldi. Shaharda tog'alari turishini, katta tog'asi ipodromda ishlashini bilardi. Tog'asini izlab ipodromda yurgandi. Militsiya ushlab olib, bolalar saqlash uyiga olib ketib qolishdi. Xodimlar bergan savollarga javob olish olmay, noiloj so'rov orqali ota-onasini topishga kelishib olishdi. Sal kun o'tib, Ravshan u yerdan bir amallab qochib ketdi. Kechasi adashib, shahar ko'chasidan ketayotganda bir nechta o'zidan sal kattaroq bolalarga yo'liqdi. "Hey, bu yoqqa kelchi." Ravshan borib salom berdi. Naynovrog'i savolga tutdi. "Nima qilib yuribsan?" "O'zim, qishloqimisan deyman-da." "Qishloqdanman." "Bo'pti, kel o'tir." Park o'rindig'iga borib o'tirishdi. "Chekasanmi?" "Ma, ol. Bir torcha yigitning guli." "Chekmayman." "Ol qani." Shu kundan boshlab ko'cha bolalarga qo'shilib ketdi. Shahar chekkasida tashlandiq uyga yig'ilishar, o'g'irlab topganlarini o'rtada tanovul qilishardi. Naynov bosh edi. Topgan pullarini yig'ishtirib olar, biror gap bo'lsa razborni u qilardi. Oradan bir yillar o'tib, Ravshan tungi bardan Botir degan tanish orttirib oldi. Botir asta-asta uni qandaydir dorilar sotishga o'rgatdi. Yoniga pul tushgan Ravshan ancha o'zgargan, avvalgi qishloqi emasdi. Bu ishlarning oxiri 5 yillik qamoq jazosi bilan yakun topdi. Qamoqxonadagi muhit uni yanayam jahildor, o'jar qilib qo'ydi. O'pkasini shamollatib oldi. Qamoqdan chiqqach, yana Botirning pinjidan panoh topdi. "Hech kimni sotmading. Sen haqiqiy erkaksan. Senga hurmatimiz baland," derdi Botir. Shundan so'ng ancha yillar o'tdi. Ravshan onasini har zamonda eslab turardi-yu bormasdi. Vaqt o'tib, kasallik o'z kuchini ko'rsata boshladi. Botir Ravshanni ikki bolali bir juvon bilan topishtirib qo'ydi. Ular birga yashay boshladilar. Bir xonali uyda ayolning onasi bilan birga turishardi. Topganlarini ichishar, bazmi jamshidlar avjida bo'lib yurishdi. Bu orada Ravshan yana ikki bor qamalib chiqdi. U endi sil kasalning ochiq turi bilan kasallangani uchun hech qayerga sig'may qoldi. Bir amallab qorovullikka joylashdi. Mana oradan 25 yil o'tibdi. U onasini, ukalarini esladi. Sog'indi. Nima bo'lsa ham bir boraychi deb uyiga yo'l oldi. "Keling o'g'lim, kim kerak edi?" Ona o'g'lini tanimadi. Ravshan onasiga jim tikilib turdi-da, "Onajon, men Ravshanman," deb ko'zi yoshga to'ldi. Sonra turgan joyida qimirlay olmay qoldi. Oxiri bolasini bag'riga bosdi. Ichki bir hissiyot begonalikni sezdirib turarkan, sonra bolasini uyga taklif qildi. Ravshan uyga kirib, o'sha kamtarona xonaning hech ham o'zgarmaganini ko'rdi. Hammasi o'sha-o'sha. Ukalari birin-ketin kirib kelishdi. Oila davrasini, jigarlarini sog'ingan Ravshan nihoyatda xursand edi.
Dasturxon atrofida gaplashib o'tirib charchadi shekilli kirib yotdi. Ertalab choy ustida ham yaxshi suhbatlashib o'tirishdi. Ravshan o'tgan ishlarni so'zladi. So'ra tushlikka bir alohida choynak bilan bokalni olib kelib, Ravshanni yoniga qo'ydi. Sen xafa bo'lma. Agar kasalliging ochiq bo'lsa, ukalaringga o'tmasin deyapman. Ravshanning og'zidagi lukma bo'g'zida qoldi. Ruh tushdi. Afsus, men bularga talpinib sog'inib kelsam-u, mendan jirkandimi deb ezildi. Asta ko'chaga chiqib, yaxshigina bozorlik qilib keldi. Soraning sal chehrasi ochildi. Bir ikki kundan keyin Ravshan ortiqchalik qila boshladi shekilli, onasi qitmirlik qila boshladi. Sora qudasinikiga chiqdi. Aylanay qudajon, sizga bir iltimosim bor edi. Oramizda qolsa agar. Nima gap ekan? Qani eshitaylikchi. Uchastkavoyga bir ikki og'iz gapni shipshitib qo'ysangiz degandim. Soranikida begona odam bor. Juda shubhali. Astagina borib tekshirgan kishi bo'lib, shu Ravshanni chiqarib yuborsa devdim. Propiskani bahona qilsa ketadi. Ha, siz o'sha jirkan Sora. Siz hali ham o'zgarmabsiz. Men sizga yugurdakmanmi? Axir bola kasal, sizdan mehr izlab keldi. Quchog'ingizni ochmaysizmi? O'zi siz bilan quda bo'lganimga pushaymonmi? Yoshlar bir-birini demaganida sizni darvozadan kirgizmagan bo'lardim. Besh o'g'ilni uvol qildingiz-a? Siz yaxshi bo'lganingizda kaftlarida ko'targan bo'lishardi. Hammasi ichki yo'q bo'lmay. Turing, uyingizga boring. Sora zarda qilib chiqib ketdi. Oxir oqibat Ravshan yana shaharga qaytdi. Kasalligi tufayli hech qayerga sig'masligidan o'ksinardi. Yaxshisi qamoqxonaga qaytganim ma'qul, deb o'yladi. O'lsam o'sha yerda o'lay. Hech qancha o'tmay, ko'cha talonchiligida ayblanib 5 yilga qamaldi. Yana o'sha hayot, lekin yotar turari bor, ovqat bor. Kundan kun sillasi qurib borayotganini bilardi. Mana qamoqxonadan ham chiqdi. Tog'asining eshigini qoqib bordi. Turgan gapki ularga yoqmadi. Tog'asi darhol kasalxonaga olib borib yotqizdi. Ravshanni baholi qudrat davolay boshlashdi. Ammo kech bo'lgan edi. Vrach tog'asini chaqirdi. Jiyaningizni sanoqli kunlari qolibdi. Juda kech olib kelgansiz. Har xil vaziyatga tayyor turing. Olib ketolmayman. Yosh bolalarim bor. Qayerimga qo'yaman? Olib ketmaysiz qoladi. Kasallik yuqmasligi uchun shu yerda oxirigacha qoladi. Rahmat aka. Tog'asi shu kuni yo'q opasiga qo'ng'iroq qilib vaziyatni tushuntirdi. Afsuski rad javobini oldi. Endi ukajon sharoitimni bilasan-ku. O'lsa shaharga ko'masan qo'yasan-da. Uyga olib kelib hammani kasal qilaymi? Opa, yuz bolangiz-ku axir. Joy ham falon pul turadi. U pul menda yo'q. Olib boraman-da. Uyingizga kirgazmay bir yo'la ko'mib qaytaman. Bilmadim, nima qilsang qil. Eslab qolibsan, opang kerak bo'lib qolibdi-da. Siz bilan bordi-keldi qilib isnodga qolishim kerakmidi? Peshonangizda tamg'angiz bo'lmaganda tashlab qo'ymasdim. Beshta o'g'il xor bo'lmasdi. Qisqasi tayyor turing, olib boraman. Ravshan shiftga qarab yotarkan onasini esladi. Yoniga kirgan hamshiraga yuzlandi. Singlim, bir o'tinchim bor, yordam bering. Qo'limdan kelsa agar. Telefon raqam bor cho'ntagimda, qog'ozga yozilgan. Shu raqamga qo'ng'iroq qilib bering. Hamshira qo'ng'iroq tugmachasini bosdi. Kim bu? Mana gaplashing. Ravshan telefonni oldi. Ona, men Ravshanman. Salom aka, men Rahimman. Ukajon, bir kelinglar, oxirgi marta bir ko'rib qolay. Ravshan boshqa gapirishga madori yetmadi. Rahim onasini yoniga bordi. Ona, akam qo'ng'iroq qildi, chaqiryapti. Boraylik, o'zlaring borib kela qolinglar. Rahim nafrat bilan tikilib turdi-da, o'girilib chiqib ketayotib onasiga yuzlandi. Ona, tog'amga nima deganingizni bilaman. Astag'firulloh. Nega dunyoga keltirdingiz bizni? Hali o'lmagan bolangizni mozori talash. Labingizga uchuk toshmasin. O'zim olib kelib uyimdan chiqaraman vaqti kelsa. Rahim yana chiqib ketdi. Tushga yaqin uch aka-uka Ravshan yotgan kasalxonaga borishdi. Ularni kirgizmay turib olishdi.
Rahim bosh vrachga borib, oxirgi marta ko'rib qolaylik deb yalinib turib oldi. Kech tushgandan keyin bir amallab kirishdi. Ravshan ukalarini ko'rib kulimsiradi. Ko'zini yoshi yostiqni yuvdi. Onam qani? U ham keldi, faqat kirgizishmadi. Ravshan onasi kelmaganini tushundi. Uyga borganda aytinglar, mendan rozi bo'lsin. Didor qiyomatga. Hali tuzalib ketasiz aka. Sizlarga akalik qila olmadim. Onamga yaxshi qaranglar. Roziman. Ravshan boshqa so'z ayta olmadi. Rahim ukalari bilan ortga qaytishdi. Ravshan ko'zlarini yumib, Xudoga ming shukrlar qilib yotardi. Xudoyim, o'zim gunohkorman. Hayot yo'limni besamar o'tkazdim. Shukr, ukalarimni qalbiga mehr solib, meni oxirgi marta ko'rishimga imkon yaratding. Senga beadad shukrlar bo'lsin. Endi qiynamay omonatingni olgin. Tirik tovon bo'lib yotmayin. Mangu makonimga kirib yotishda ham o'zingdan madad so'rayman. U hali ham shu kunlarda nafas olmoqda. Ortidan boradigan odam yo'q. Jigarlar loqay. Qondosh aka, qondosh jiyan shipga tikilib o'limini kutmoqda. Bir-birimizga beparvo bo'lmaylik. Silay rahimni unutmaylik. Bu dunyoda birimiz-birimizga omonatmiz. Bu hikoya hayotiy hikoya. Ichida hech qanday to'qima yoki yolg'on yo'q. Ro'y-rost shu kunlarda bo'layotgan ish. Mehr-oqibat yo'qolmasin iloyim.